Orqasidan gapirishini qara, ko'rdingmi? Betiga gapira olasan shu gaplaring. Yuziga ham gapiraman. Ula нахуй. Qo'y menga. Yuziga gapira olasanmi? Gapiraman. Javobmi? Javob. Ula. Ikkalalaringni hech ulamadim mana. Bugun bir ikkalalaring ulanish. Hech ikkalalaring bir-birlaringga lop Pizdes, kelishmading mana. ula. Lop kelish. Qo'y. Mana shu yoqda o'tiribdi u qiz. Qo'y menga. Sen aytayotgan qiz mana shu yoqda o'tiribdi. Sen multikda aytyapsan, to'g'rimi? Assalomu alaykum. Kim bu? Alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Yaxshiman, multikim, qalaysiz? Yaxshi. Kim bu? Gapir, nimaga nima gapira olmay qolding? Men buni aytganim yo'qmi? Kimda aytding? A bitta cho'lkachang bor-ku. Meni cho'lkacham men. Boshqa cho'lkacham yo'q. Tanolmi, tanol. Salom, Dina. Dina, Dina дух iga o'tirdi, o'g'illar. Dina, Men Dina nomini дух iga, Dina, aytsam- Dina povutda berdi. Dina дух iga o'tir. Yo'q, meni aytayotgani yo'q, Dina, menimcha. U bunday qilib, pont Man nimaga- qilib, murt murt. Men nimaga buni aytaman? Buni menga nima yomonligi tekkan? Misolda. Voy, va xo'p, buni senga yomonligi tegmagan bo'lsa, nima uchun tema qilyapsan buni g'iybat qilib? Multik demadim-ku men. Voy, kim bundan boshqa multlar o'tiradi efirda? Esingizdan chiqdimi kimligi? Voy, ayt, bu kimligini ayt, o'shani chaqiraman. 99 девушек. Bir kunda 99 xil qizga ulanasan. Voy, u umrimda qiz bola bilan kamdan kam battle o'ynashim. Men faqat mujiklar bilan o'ynayman. Mo'ltak qalay eshitdingizmi qulog'ingiz bilan? Sizda birinchi gapirdi, mana shu yoqdan shunday chiqqaningiz uchun дух ga o'tirib qoldi mana. Oldingizda gapira olmayapti mana. Dina дух ni yozamiz, o'g'illar. Dina дух ni yozamiz. Dina Дух ni bilan berdi. biz umuman o'ynamaganmiz, urushmaganmiz. Nimaga meni gapirmaydi-ku? Voy, kimni gapirdi bo'lmasam, sizni gapirmasa? Bilmadim endi kimni gapirdi. Sizni gapirdi. Urushtirmoqchi. Voy harom, voy isqir. Видишь? Urushtirmoqchi bu. Urushtirmoqchi, вы не так поняли. Ikkalalaring tanishmisizlar, bir-birlaringni taniysizlarmi? Taniymiz-ku, lekin o'ynamaganmiz-da. Вообще. Yo'q, bir-birlaring bilan salom alik biron marta qilganmisizlar? Yo'q, birinchi marta. Реально birinchi marta, первый раз. Ya, ha. Zamira bilan tanishtirdi.